Assalomu alaykum. Bizga La Liga kerak emas. Bu yil Chempionlar Ligasi ham kerak emas. Bu yil bizga UFC kerak, Octagon Liga kerak. Janglar kerak. Janglardan keyin gladiatorlarga o'xshab yana qaytamiz biz. Real Madrid. Qoladimi, yutadimi qizig'i yo'q. Baribir muxlis bo'lib qolaveradi. Hammaga rahmat. Barselona g'alabani tabriklaymiz. Barselona ham ko'piga oson Chempionlar Ligasi omadi, hatto shu La Liga bir narsa ko'pik, shunga o'xshagan ko'piklar olib o'zini o'tib tursin. Barsada jidoliy bo'lgan edi. Shu sababdan ham biz Real o'yinchilarida to'g'ri ma'noda tushunib, ularda kayfiyatini tushirgimiz kelmadi. Hatto shu ko'pikni ko'tarib tursin degan ma'noda yutkazib berdik degan bo'laveradi. Hakamga ham rahmat, har bitta follarimizga jazolash bilan aravalantirganmiz. Raqibim Bavariya, bo'p ketdi avariya, hech narsa qilmadi ya, yutdi Realcha.